Bizga 50 pachkadan oshiq mana bunaqa ajoyib yangiliklarimiz kelgan. Qaranglar buni. Mana shu ряд, u tomon ряд gacha hammasi yangilik. Mana modellarni qaranglar turishini. Oyoq kiyim просто вообще bomba lekin. Yozgi bo'ladi. Brendlari ham, и подошва sifatlari ham judayam zo'r, xudo xohlasa. Hammasidan расцветка. Bundan mana to'rt xil, bundan mana to'rt xil, mana qaranglar. Bu ham oyoqda judayam chiroyli turadi. Yeva подошва Qaranglar buni turishini. Размер lari hop. Bunisi 39 dan 44 gacha ekan. Bular 39 44, mana oltitaliklar. Bular 40 dan 44 gacha ekan. Mana bu. Chunki bu ham o'zgacha chiroyli turadi oyoqda. Ranglari ham juda ham необычный, Yeva подошва и mana bunaqa цвет bo'ladi, eslatib. Лук lar bilan ajoyib variant bo'ladi. И mana bu Skechers variantlarimizdan bor. Mana bunaqa подошва dagi, qaranglar, Skechers brendiniki. Ko'proq Onkolog brendi ishlatadi. Bunaqa подошва ko'rsanglar, shunaqa yumshoq bo'ladi и комфортный bo'ladi. Mana modellarimizdan ham bor sotuvda. Xudo xohlasa, qaranglar, assortiment birma-bir ko'rsatsam, judayam ko'p mana model bor, lekin вообще bomba ekan. Oyoqda turishi ham xudo xohlasa четкий turaveradi. И Onkologda uch xil расцветка da размер lar kelgan. Bularimiz 39 dan 44 gacha bo'ladi, 45 gacha bo'ladi bular. Mana bu rangini ham qaranglar. Ochiq цвет kelgan akalarimizga ajoyib variant. Xudo xohlasa, yangiliklarimiz bu yoqda ham juda ham ko'p. Bemalol do'konimizga kelib xarid qilsanglar bo'ladi, akalar. Hammanglarni albatta do'konimizda kutamiz. Mana shunaqa yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga подписка tugmasini bosib qo'ysanglar, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Salomat bo'ling.